Do'stlar, bugun sizlarga Ozarbayjon Respublikasi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Ozarbayjon Respublikasi Osiyoning g'arbida joylashgan davlatdir. Uning yer maydoni 86600 km kvadratni tashkil etadi. Ozarbayjonning asosiy qismi Katta Kavkaz va Kichik Kavkaz tog'lari, shuningdek, Tog'lish tog'lari orasida joylashgan. Boshqaruv shakli respublika, davlat rahbari prezident. Ma'muriy jihatdan 61 tuman, 65 shahar va 122 shaharchadan iborat. Poytaxti Baku shahri. Mustaqillik kuni 1991 yil 30-avgust. Uning aholisi 9 milliondan oshiq. Rasmiy tili Ozarbayjon tili. Dini aholining 99% musulmondir. Aholisining 86% ozarbayjonlar. Qolgan qismini esa ruslar, lezginlar, avarlar, kurd, tolish, sahur va tatarlar tashkil etadi. Mamlakatning pul birligi Ozarbayjon monetasi hisoblanadi. Uning yirik shaharlari Baku, Ganja, Sumgayit, Lenkoran va Naxchivan. Ozarbayjon 1992 yildan Birlashgan Millatlar Tashkiloti a'zosi hisoblanadi. Telefon kodi +994 internet domeni .az.